Assalomu alaykum, qadrdonlar. Mana choponlarni zo'rlari bitib keldi. Yengilliklar вообще dahshat. O'zinglar baho berasizlar, ranglariga ham, gullariga ham, hammasi o'ziga moslashtirilgan. Ranglar ham, boshqasi ham uyg'unlashtirilgan. Ko'ringlar. Mehmoninglar bo'lsa, o'zinglarga kerak bo'lsa, aloqaga chiqinglar. Qaranglar, mana bularni ranglarini, juda ham ajoyib. Bu singlimizdan bitta kiyib bering dedik, bularga ham yoqib qoldi. Agar 1 million просмотр bo'lsa, bularga подарка ham beramiz dedik. A bular поддержка qilinglar deb iltimos qilyaptilar. To'g'rimi, qizlar? Ha, to'g'ri, to'g'ri. Ha, поддержка qilishinglar uchun orqada qancha qizlar turibdi. Biza gap 1 million просмотр bo'lsa, shu qiz choponli bo'ladi. Bu qizni поддержка qilsanglar, bitta choponli bo'ladilar. Shunaqa. Lekin aloqaga chiqinglar. Rostakassin choponlar zo'ri. Bizada adras choponchi nomer 1. Biri. Mana, ko'ringlar. Kattakon rahmat, salomat bo'linglar, umringlar uzoq bo'lsin. Yengilliklar ko'p. Подписка, layk bosib qo'yinglar. Keyingilarni o'tkazib yubormaysizlar, qaranglar. Ham bizani milliyligimizni butun dunyoga yoyishda xizmat ko'rsatasizlar. Jahon ochiq. Ha, o'zizaniki hammasi mana shu. Yo'q, o'zizani so'zini choponlarimiz bo'ladi. Mana shular hammasi so'zanilar, sando'ladan chiqqan atlas nimalar, hammasini tikilgan. Rahmat, sog' bo'linglar.